Ovqatingni nima yemading? Shu necha kun ovqat yemaganimga oshqozonim kichrayib qopti. O'tmayapti. Pulni hammasini berdingmi? Ha? Bo'lmasam qo'yib yuborishmasdi-yu. Ha, mayli. Qayerga olib borishdi? Bilmayman. Yarim kechasi qop qorong'i joyga olib borib meni rosa urishdi. Keyin qiynashdi. Ustimdan qulab ketishdi. Lekin kalta yeganga hech ham o'xshamaysan. Xuddi dam olib kelganga o'xshaysan. Yuzlaring silliq, ranglaring toptoza. O'zi tagim toza bo'lamanda. Menda unaqa bilinmaydi. Ha, mayli. Eng muhimi, eson-omon bag'rimga qaytib kelding. Sizga rahmat. Meni yagonam. Hayotim masrab qolmaganingizda men nima qilardim? Bir kun kerak paytda sen ham menga turib berasan. Ye, albatta. Jonimni so'rang. Jonimni beraman-u. O'zimmi, mehribonim. Yolg'onni Xudo kechirsin. Opa, bu qizil aferist-ku. Jonim, qo'llaringizni bering, yuragimga bosaymish. Kim eshitib qoladi? Opa, Zarifa pani tomi ketganmi? Shu gaplarga ishonyaptimi? Voy, yoqyapti-ku. Ana, tirjayib o'tiribdi. Opa, hozir o'zimni tomda otib yuboraman. Qo'ysang-chi. Opa ham anoyi emas. Bir nimani mo'ljallab turibdi. Shoshmay tursin, hali so'yib yeydi buni. Voy, yo'g'e. Ha? Nima deb o'ylayapsan? Qo'zichoqlar shunchaki boqilmaydi, jonginam. Opa, unaqa demang. Azamatga rahmim kelyapti. Voy. Nima rahming keladi? Men Zarifani 10 yildan beri bilaman. Har bir qarashi, har bir so'zidan, har bir imosidagi ma'noni tushunaman. Bu qarashida shoshmay tur hali, deyapti. Opa, unaqa demang. Yemasin u yigitni. Alfons bo'lsa ham juda yomonmas ekan. Ay, kaklik o'z oyog'i bilan tuzoqqa tushadi. Uni birov tushirmaydi. Bu yigit ham tuzoqqa o'z oyog'i bilan keldi. Endi qochib keta olmaydi. Voy, voy, chiqarama. Senga mumkin emas. Bor, choy damla. Voy, uyatsizlar. Gavjumroq joy topishimiz kerak. Boshda arzonroq qilib turamiz. Keyin odamlar yig'ib olganda narxini ko'taramiz. Internetdan sotib olish uchun joy qarashimiz kerak. Joyni ijaraga olamiz, Sadi aka. Mayli, shunaqa qilsa ham bo'ladi. Baribir sotib olishga 100 ming yetmaydi. Boshlang'ich ishga ketib qoladi 100 ming. Keyinchi boshida 6 oydan 1 yilgacha daromad haqida o'ylamaymiz. Nimaga? Boshida shunaqa bo'ladi. Yurib ketgandan keyin mazza qilib soqqani sanab o'tiramiz. Yo, unda restoran emas. Qurilish mollari ochsa-chi? Bu meni soham. Sadiya aka, siz katta biznesni eplab keta olasizmi? Ha, biznes tadbirkorligiga o'qitadigan kurslar bor. Shunda o'qib olaman. Ular hamma yo'l yorug'ini o'rgatishadi. Bilaman. Bitta dars 2 mingdan kam turmaydi. Ana vaqtda pulimiz ko'p-ku. Opa, sizdan Go'zal bilan Shohida haqida so'ramoqchi edim. Ular nimaga hayotda bunaqa alamzada? Hammani yomon ko'radi, odamlardan nafratlanadi. E, lobar, ularga ham oson emas.
ikkalasi ham hayotda qiynalgan qizlar. Ularni hayotini eshitsang, bitta serial bo'ladi. Yo'g'i, hech ham qiynalgan qizlarga o'xshamaydi-yu. Tashqi ko'rinish aldamchi bo'ladi-da. Bu qizlarni ko'rsang, birovga aldanadigan qizlar deb o'ylamaysan. Lekin ikkalasi ham Alfonslarga aldanishgan. Tushunmadim. Qanaq qilib? Go'zalni turmushga chiqqan eri Alfons bo'lgan. To'ydan keyin go'zalni bor mol mulkini o'ziga aldab olgan. Go'zalni hech vaqosiz qoldirib tashlab ketgan. Mana ko'rib turganingdek, ijarada qolgan. Uyi, mashinasi hammasini qo'shqo'llab erini nomiga o'tkazib bergan. Ahmoq qiz. Voy bechora. Yomon bo'pti-ku. Ashohidachi. Uni eri bor. Faqat viloyatda yashaydi. Hech qayerda ishlamaydi. Ishlagin, pul top kelgin deb xotinni Toshkentga jo'natgan. Bu bechora bu yerda itday ishlaydi. Er janvar bo'lsa, xotinni pulini yeb yotadi. O'le, erkak bo'lmay. Erkak degan nom bularga xayf. Shunaqa darajada erkaklar bormi? Yo tovba. Sizdan bularni hayotni eshitib, turmushga chiqqim kelmay qoldi, opa. Ha, men ham boshida eshitib shok bo'lganman. Shunga ularga rahmim keladi. Haydavora olmayman. Injiqligiga chidayman. Kimdir bormi? Kim bor? Ye. Assalomu alaykum, Komiljon aka, yaxshimisiz? Rahmat. O'zingiz yaxshimisiz? Ha, yaxshiman, rahmat. Namuncha ertalabdan kelmasiz. Ha, endi. 9, 10 qilib kelsangiz ham, 100 qo'lingiz yub kelsangiz ham bo'lardi. Shartmas edi. Men shunday uxlolmayman-da, Komiljon aka. Rosta ishlagim kelib ketadi. Ha. Qonim qaynoq. Ser g'ayratman deng. Ishga chaqirganingizdan rosta xursand bo'lib yugurib kelaverdim. Ha, yaxshi-da. Hozir bilasizmi? Bola uxlayotibdi. Tursa, qararsiz. Siz esa mana bu yoqda o'tirib, choy-poy ichib turing. Doda uyg'onsinlar hozir. Oldingizga chiqqanla. Xo'p bo'ladi. Qani keling, o'tirib turing. Kiring. Juda chiroyli uy ekan. Bu deyman, Malikaxon. Eshik oldida ahronlar yo'qmi-kan? Hech kim yo'q ekan. Kirib kelaverdim. Ha, yaramaslar. Bilasizmi, dodam bularga qancha pul to'lashlarini? Duch kelgan odam hammani kirgizib yuborishadi. Komiljon, o'zi 2,5 ta odam yashasa-yli. Nima kerak, qo'riqchi? 2,5 ta? Nima deganingiz tushunmadim. Ha, bu 2,5 ta deganim siz va doda, yarimtasi bu yosh bolani nazarda tutuvdim. Hech bunaqa gap eshitmagan ekanman. Birinchi marta eshitishim. Axir, yarimta odamlarni ham qo'riqlash kerak-ku. Bilasizmi nima? Dodamni dushmanlari juda ham ko'p. Kim bilan gaplashasan ertalabdan? Assalomu alaykum, Sodiq aka. Bu yerda nima qilyapsiz? Biz uyimizda faqat erkaklar, shuning uchun men bemalol yuribman. Hech qisi yo'q, men qaramadim. Ishga chaqirganingizga hovli qilib ketmanda. Rosa bolani yaxshi ko'raman degandim-u. Shunga bolani boqqani kelgandim. Yaxshi, unda uyga kiring. Komil, mehmonga qaramaysanmi? Iya, doda. Doda, qanaqa mehmon?
Ha bu kişi bizi işçimiz ki endi. Malikaxon kiring. Kiring, holda turmang, kiring. Rahmat, behijolat. O'zi sal vaqtli kelib qopman. Uzr. Odamni ishidan bilsa bo'ladi. Sahar turib ishlagan odam baraka topadi-da. Ha, to'g'ri aytasiz. Qani Malikaxon kiring. Bor kiyimni olib chiq. Xo'p bo'ladi, xo'p bo'ladi. Hozir. Nimaga meni kofeyimga teginding? Men siz kofeyligingizni bilmabman. Bu uyda hammaning o'zini narsasi bor. Meni kofeyimga, stakanimga tekkan odamni shunaqangi yomon ko'raman. Umuman meni narsamga tegishga hech kimni haqqi yo'q. Bitta kofeyga tekkanimga shunchami? Ishga joylashib olib keberaman yangisini. Kerak emas menga yangisi. Nimaga so'ramasdan teginasan? Bo'ldi, qiling iltimos. Alfon seriz alamini menda olmay. Bu nima qilganing? Eri Alfons bo'lganini yuziga solishing shartmidi? Endi esdan chiqarib yashayotgandi. Men atalab qilmadim. Jahl ustida aytib yubordim. Go'zal, bo'ldi, siqilma. Alo, assalomu alaykum. Va alaykum assalom. Aka, uyni sotuvga qo'ygan ekansiz, shu bo'yicha. Ha, ha, ha. Bemalol, yaxshimisiz? Qo'yuvdim. Faqat tezda sotishimiz kerak, to'g'risi. Xaridorlar ko'p kelyapti, narxini kelisha olmayapmiz. Uy va lokatsiya yo'qdi, ayolingiz uyda ekan. Uyni ko'rib chiqdik. Aha. Narxini siz bilan kelishimiz kerak. Bo'ldi, bo'ldi. Men bilan gaplashaverasiz, aka. Sal o'tib beradigan joyingiz bormi? Bratan, o'zi yo'lda sotuvga 100 ming 120 ming qo'yibdi. Men 90 mingdan ekstrenni bo'lgancha sotyapman, aka. Hech bo'lmasa, sunnatiga 2 ming o'ting. Aka. Puli naqd bo'lsa mayli. Siz uchun o'tib beraman. Yaxshi odamga o'xshatib turasiz. Boshqasiga unaqa bermayman lekin. Rahmat. Pul naqd. Hozir Samarqanddan yo'lga chiqishgan. Xohlasangiz 2 soatlarda notariusga ko'rishib olamiz. Hamma dokumentlar tayyor. Uspet qilar ekanmiz bugun. Biz ham narsalarni yig'ishtirib qo'yganmiz. Bo'shatib beramiz bugun. Bo'ldi, kelishigunda. Bo'ldi. Yes. Alo. Monika. Xozlakasi tashiyman shu yoqqa tez kelgin, xo'pmi? Pasportingni ol, yangilik bor. Alo, assalomu alaykum. Ish bo'yicha e'lon bergan ekansiz. Va alaykum assalom. Ha, bergandik. Bizda ish ofis tozaligiga qarash kerak. Qo'llarni yuvib, changlarni artish kerak. Mayli, men roziman. Unda ishxonamizga keling, xo'jayin gaplashib olarlar. Xo'p, qayerga borishim kerak? Hozir sizga lokatsiya tashab qo'yaman. Shu yerga kelib telefon qiling. Aha, xo'p. Xudoga shukr. Endi ishga joylashib olsam, mazza qilib yashaymiz, o'g'lim. Yur, ishga boramiz. Mana, marhamat. Tomon. Labi. Endi uyimizda begona ayol bor. Ha. Sal o'zimizga qarab yurishimiz kerak. Boya uyalib ketdim, Komil. Nimasiga uyalasiz, doda? Makiz bordi-yu. Baribir noqulay bo'ldi. Begona ayol. Nima u? Kelinmidi? Uyalasiz? Ha, sizni ishchingiz bo'lsa. Ha, pulini. Siz jaraq-jaraq to'laysiz-ku. To'g'ri-ku, ha. Baribir bunaqa yurish odobdan emas. Doda, buncha xijolat bo'lasiz-a? Hey, yomon uyachasiz-da. Erkak kishi shunaqangi narsalarga juda ham e'tiborli bo'lish kerak. To'g'ri. Qani, doda, choydan oling. Keling singlim, siz bilan gaplashdimi boya? Ha, men bilan. Bolangiz bor ekan, kichkina bola bilan charchab qolmaysizmi mabodo? Yo'q aka, charchamayman. To'g'ri tushuning, ishlamasam bo'lmaydi. Bolamga qarashga hech kim yo'q-da uyda. Shunga o'zim bilan olib yuraman. Oilangiz qaynona deganday ajrashganman. Bolamni ham o'zim boqishim kerak. Shunga ishlamasam bo'lmaydi. Yordam bering aka. Bolam umuman ziyoni tegmaydi, jim uxlaydi.
Men bemalol hamma ishlarimni qilaman. Yig'lamasa bo'ldi. Boshlig'imiz sal jahldorroq. Siz bundan xavotir olmang. Yig'lamaydi. Ish vaqti soat ertalab 8 dan kechki 5 gacha. Ertalab kelasiz, birinchi navbatda boshliq xonasini tozalab qo'yasiz. Keyin koridorni tozalaysiz. Boshliqning xonasida bironta chang qolmasligi kerak. Juda bir e'tiborli va talabchan odam. Xo'p, tushundim sizni. Ishchilarga xush muomala bo'lishingiz kerak. Bu ham asosiy talablardan. Yuring, sizni xonalar bilan tanishtirib chiqaman. Xo'p. Komiljon aka, qarash boraymi? Yo'q, hammasiga o'zim ulguraman. Dodam, meni qo'limdan choy ichishga o'rganib qolganlar. Kiyik o'tdimi? Ha. Rosta hidi chiqadi-a? Dodamligi shunaqasi yoqadi. Qon bosimlari baland yuratdi. Ikki yuzlari qizil turgandan ma'lumidi? Ha, shunaqa. Eshit aqlan. Labbay. Hozir bir daqiqa, men kelaman. Ko'chaga qarab qo'y. Lobar, bolangiz yuvosh, jim yotadi, yig'lamaydi degandingiz. Rahbarimiz majlis qilayotgandi. Chet eldan hamkorlarimiz kelgan. Qo'shni xonada bolangiz baqirib yig'laganda boshliqda shunaqa jahli chiqdi. Hammaning fikri bo'lindi. Ming bor uzr. Hali uxlash kerak edi. Noo'rin yotgan bo'lsa, uyg'onib ketgandir-da. Hozir kirib, ovqatlantirib uxlatib qo'yaman. Boshqa xalaqit bermaydi. Shoshmang, Lobar. Bu yerda ishlolmasangiz kerak. Bizda ketma-ket majlislar bo'ladi. Bola xalaqit beradi. Bolamni tashlashga hech kim yo'qda. Ishlamasam bo'lmaydi. Singlim, iltimos, mendan xafa bo'lmang. Meni qo'limda bo'lganda sizni olib qolardim. Yordam berardim. Afsuski, meni qo'limda emas. Siz boshqa ish izlab ko'ring. Sizni tushundim. Sizga katta rahmat. Anani olib qo'ying, bugungi ish haqingiz. Uzr, men buni ola olmayman. Kiring. Kiring, voy, nega o'ra bo'ldingiz, Komil qani? Haligi shu yerdalar. Tashqarida kimdir chaqirib qoluvdi. Sizga yoqadi deb kiyik o'tidan choy damlab keldim. Rahmat, Malika. Chaqaloq hali turmadimi? Yo'q. Uxlab yotibdi. Rumiko, bu meni sevgan adibim. Siz ham Rumini yaxshi ko'rasizmi? Ha, albatta, tinmay o'qiyman. Juda ham yaxshi ko'raman. Uni satrlarichi ko'f tog'i qadar buyuk bo'lsang-da, kafanga sig'adigan qadar kichkinasan. Tangriga olib boradigan yo'llar bisyordir. Men esa ishq yo'lini tanladim. Qoyil, siz ham hikmatlarini yoddan bilarkansiz-a? Shunday. Sizning kitob o'qishingizni bilmas ekanman. Shunaqada hamma xizmatkorlarga past nazar bilan qaraydi. Lekin bilmaydiki, bu tanani ichida balki dono ayol bordir. Yashang.
Menga bir dars berdingiz. Mayli. Men chiqay. Bola yig'lab qolmasin. Bir pas turing. Choy qani? Malikaxon, men bu yerga kiygotidan choy damlab qo'ygandim, dodamni uchun. Boy ko'rdingiz-ku, qani u? Anaqa doda Komilga choy aytdim deganda o'shanga o'zim olib bera qoldim. Men sizga faqat yordam bermoqchi edim, Komil aka. Hey, Malikaxon, siz meni to'g'ri tushuning. Sizga dodaga qarashga emas, bolaga qarash buyurilgan. Chaqirganlariga obari bergandim-da. Komilga aytdim, choy qani degandilar, men obari bergandim-da. Men sizga faqat yordam bermoqchi edim. Hammayla. Boring. Bolaga qarang. Yuring, men sizga nimalar qilish kerakligini o'rgataman. Qani, yuringchi. Telefonda siz bilan gaplashganmidim? Ha, men bilan gaplashgandingiz. Siz bolangiz bilan ishlaysizmi? Ha, bolam bilan. Uyda tashlashga odam yo'q edi. Ruxsat bersangiz, bolamni ham o'zim bilan olib kelardim. Bitta xonada o'xlaydi, beziyon. Hech kimga zarar tegmaydi. Bolam boqish uchun ham ijara to'lovi uchun ham pul ishlashim kerak. To'g'ri tushuning, iltimos. Mayli, qiynalmasangiz harakat qilib ko'ring. Yo'q, qiynalmayman. Bizda maoshni kunlik olasiz. Ishingizga qarab beriladi. Bizda shartimiz bor. Klientlarga to'g'ri, chiroyli muomala qilish kerak. Hamma vaqt kulib turishingiz kerak. Tushundim. Ha, bizda ish vaqti oxirgi klientgacha 11-12 gacha ish bo'lib ketadi. Ertalab esa 10 dan kelasiz. Kechasi 11-12 gachami? Ha, to'g'ri kelmaydimi sizga? Yo, to'g'ri keladi. Aytdim-ku aka, ishlamasam bo'lmaydi. 12 gacha bola ham qiynalib qolmasmikan? Amallaymiz. Bolam chidamli va sabrli. Unda keling. Men sizni ishchilar bilan tanishtirib chiqaman. Forma beramiz. Formani kiyib olasiz. Xo'p. Qani, yuringchi. Shunda poylasam hali vera olmasa kerak. Shoshmay tur anakonda. Bir sirpana bo'lsin. Tezroq qutulardim. Ovqatini yetkazmasdan yugurib kirib ketdingiz. Bolam yig'lab qoldi-da. Sizlarga xalaqit bermasin deb yugurib kirdim. Aytdim-ku sizga bola bilan qiynalasiz deb. Ofitsiyalni yengilish emas. Kuni bilan harakatda, xizmatda bo'lishingiz kerak. Menimcha siz yengilroq, osonroq ish topganingiz ma'qul. O'zingizni ham, bolani ham qiynamang bu yoqda.
Tushunarli. Rahmat sizga. Mendan xafa bo'lmang. Bu ish sizga to'g'ri kelmaydi. Mana buni oling, sizga yordam bo'ladi. Oling. Uzr. Shart emas, buni ola olmayman. Sizga katta rahmat yordamingiz uchun. Xotinchilikmi ertalabdan kelibsan? Oyi, qayerda edingiz? Sizni rosa qidirdim. To'qqa borib keldim o'rtoqlarim bilan. To'qqa bordingizmi? Nega menga aytmadingiz? Voy, uzr. Keyingi safar albatta aytib ketaman. Esimdan chiqib qopti. Oyi, uyni nima qiladigan bo'ldik? Hech narsa. Sotib, yonimizdan uy olib, birga turamizmi degandim. Seni yoningga ko'chib bormayman. A nimaga? Hamma nevaralarim bilan tursam deydi. O'g'lim katta bo'lib qoldi. Balki uylantirsam, kelinni siz uyingizga tushirarman. Kechandi. Men o'zim alohida yashayman. Hammang o'z uyingda, o'zing yasha. Bola-polani menga keragi yo'q. Menga tinchlik, sokinlik kerak. Oyi, sizga hech ham tushunolmayman. Bir o'zingiz qanaqa qilib yashaysiz? Meni o'zimni hayotim bor. Yolg'iz kampirlarga o'xshab bir o'zingiz yashaysizmi? O'rganib ketganman. Keyin bir narsa bo'lib qolsa birov bilmaydi-a? O'lib qolsangiz hech kim bilmaydi demoqchimisan? Sasib shu yerda qop ketasiz demoqchimisan? Yo'q. Men unaqa demoqchi emasdim. Biz ishga ketyapmiz. Yaxshi boringlar. Kiygunimizcha mana bu kiyimlarni yub qo'ygin. Uyi tozalayapti degani, bu sizlarni qulinglar degani emas. Buyrug'i borib, Alfons Irilaga berasizlar, menga emas. Tilingni bir qari chiqma. Shu yerda qolgin kelyaptimi? Demak, qonunlarimizga bo'ysunasan, aytganimizni ham qilasan. Agar aytganimizni qilmasang, podstava qilamiz. Butun domga sharmanda qilib qaydaymiz. Men sizlarga nima yomonlik qildim? Kelinglar tinch yashaylik. Sizlar menga tegmanglar, men sizlarga tegmayman. Kelisha olmadik. Bizning taklifimiz sal boshqacha. Sen biz aytganimizni qilasan, biz senga tegmaymiz. Yub qo'yarsan. Ey Xudo, meni buncha qiynamasang. Bitta bolam bilan hech qayerga sig'mayapman. Hamma mendan yuz o'girgan. Bu menimcha qilgan gunohlarim uchun badal bo'lsa kerak. Ey Allohim, iltimos meni kechir. To'g'ri yo'lga qadam qo'yishni, to'g'ri yashashni xohlayman. Chiroyli joyli ekan. Tinchkina restoran ocha qolaylik. Obro'si ham bor. Bo'pti, unda 2 oyda foydaga o'zingiz qirg'iz berasiz. Voy, men emas-da. Yaxshi pul topish kerak. U hammasini biladi-da. Bo'lmasam topgandan keyin bir maslahatlashamiz-da. Mayli. Top poverlan topaylik. Voy, ja topi kerak emas. Bizga oddiy pirashkachilar ham bo'vuradi. O'shular yaxshi-ku. Siz aytgan nomi chiqqanlarning oyligi katta bo'ladi. Vobshe katta pul so'raydi. Voy. Qimmat restoranga pirashkachini olib kelib qo'ymaysiz-ku endi? Qo'ying, kerak emas. O'zicha bilgan ishimizdan biznes ochaylik. Bilmagan sohaga burunni tiqish kerak emas.
Bitta yaxshi fikr kelyapti. Do'konchisi-chi bozordan? Bozordan odam qochgan-ku. Hamma bozorchilar dod deb o'tiribdi hozir. Bu gapingiz ham to'g'ri. Puling bo'lib turib ham nima biznes ochishni bilmasang ham qiyin ekan. Саида! Ой, хазыр! Хазыр! Ер юткір Саида дедім! Ой! Құфланып қапты Зариф апа, хазыр кәліп тап келей! Хазыр, хазыр! Ой! Voy bo'lmasam. Boshurim, voy opa. Yomon tushmadingizmi? Voy nima bo'ldi? Senga necha marta aytganman. Vannani tozalab qo'ydim. Bu ertalab tozalab qo'ydim-ku, opa. Yerga shampun qayerdan to'kiladi bo'lmasam? Nimaga yolg'on gapirasan menga? Joningdan to'ydingmi? Voy, bilmadim qayerdan to'kilibdi. Balki azamat boshiga surtaman deb to'kib o'rgandir. Ko'p gapirma. Sen qagansan. Voy. Turing. Keling, turing. Voy, qani. Sekin, sekin. Xameni ichin qora. Meni ko'ramisizlar? Voy. Kimga ishlayapsan sen? Mohiragami?